Bolam. Bolam. Yok. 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 Bolam. Şu durgun ne var? Çünkü kır yapsam. Oğlum agem. Tırık. Tırık. Oğlum agem. Yüreğim ses yaptı. Bo'ldi, bo'ldi. Namcha to'polon qilmasang. Nima? Mollar keldimi? Vagonda-ya? Sen tiriksan. Bolam tirik. Axir. Bekorga emas-ku. Bu ayollik. Nima ko'ynib sezyapti. Bolam. Sen albatta topaman. Onimaku. Kızım, tezroq bora qoling. Ishga borishim kerak ekan. Xo'p, bo'ladi, qat bo'ldim. Bo'ldi, bo'ldi, so'rab tushundim seni. Bo'ldi. E'tiboraman. Yaxshi. Tinchlikmi? Mazing bo'lmayaptimi? Oyi, yaxshimisiz? Nima bo'ldi sizga, oyijon? Sen ishga ketmadingmi? Yo'q. Endi ketamiz. Ha. Bor qizim, ishingga borgin, men yaxshiman. Xo'p. Oyi, rostdan ham yaxshimisiz? Ahvolingiz bir ahvol. Yaxshiman, yaxshiman, yaxshiman qizim. Bor kechki xomaga. Mayli. Yaxshi o'tiringlar unda. Men ketdim. Yaxshi boring. Xo'p. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Dadasi. Siz mana jinni deb o'ylayapsiz, ha? Qo'y sen-chi bunaqa gaplarni. Nima bo'ldi o'zi? Yana bola mavzusimi? Ha? Dadasi, siz menga ishonmayapsiz. U tirik. Axir men har kuni tushimda ko'ryapman. Bu bekorga emas. Men onaman axir. Meni ko'nglim sezyapti. Onasi. Ha deb shu narsani esda yurgandan keyin ko'ngling sezadi-da. Hali tushlaringa ham kirib chiqqan, to'g'rimi? Hey, xotin. Taqdirga tan berish kerak. Oradan shuncha yil o'tdi. 21 yil. Qanaqa bola to'g'risida gapiryapsan? Yo'q u bola. O'li bo'lgan. Yo'q, unaqa demang. Unaqa demang. Adas. O'lmagan. O'tirik. O'tirik, axir tirik. Ma onasiman-ku. Mani ko'ynib sezyapti. Tushlarga nimalar kirmaydi? Onasi qo'ysang-chi.
adası. Gelin topiyelim. Anası, kayırdan topasın. Bulduk sen çeyindir. Albatta topaman bo'lam. Topaman. Topaman. Ne yapmaya çalışıyorsunuz geri? Komol, ben oylayıp kurdum. Siz bilen bende hiç kanaka geleceği yok. Kola verirse uzun yarışı gururum, otanem var. Ulas, hamas tükedi. Ben hiç koyayım, iltimas size. Ha, başkasını top doldayım mı? Ne madde geniz bu? Koyayım, hiç koyayım, ben iltimas size. Koy var, ne madde geniz bu? Yürüz hamile yapmaya çalışıyor. Hiç koyayım, ben sizinle yapmayayım. Hiç koyayım, görmez sizi. Tinch qo'ying, mani qo'lim og'ribdi. Qo'y yuboring. Bundan gaplashayotgan gapim bor. Qo'y yuboring, qo'limiz bormas sizga. Nima bo'libdi bu? Ishni? Zavolgan shu. Tanisanmi buni? Yo'q, birinchi marta ko'rib turishim. Bo'lingdan qamadim. Bo'lmasam. Qo'lim og'ribdi. Tushunmadimmi? Sen bilan keyin boshqacha gaplashaman. Hayvon, qani, ko'rsinchi, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Qo'lingizni olib turinchi. Voy, ko'zingiz ham ko'karibdi. Ha, chiqisi yo'q, yigitchilikda bo'lib turadi. Ahmoq, qilgan ishini-chi? Kim o'zi? Har kuni ortimdan kuzatib yuradi. Kema desam ham keladi. Ha, xudbinlik yuzidan ko'rinib turibdi-ku. Mayli, qo'yavering. Yuring, yuring. To'xtang. Demak, sizda ham ayb bor. Tag'in gapimdan xafa bo'lmang, men rost gap aytyapman lekin. Boring, siz ham yo'limdan qolmang, o'shandan farqingiz yo'q. Rahmatim yetib bo'ldim sizga. Rahmat. Shundoq ham yo'limdan qolmayman. Yaxshi boring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi, bolam? Rahmat. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. O'qishlaring qanday bo'ldi? Ha, yaxshi, rahmat. Hozir senga choy damlab beraman. Yaxshi bo'lardi-da. Menga qara. Ko'zing ko'karganmi? Yo'q, endi nega ko'karadi, oyi? Oyi, mana ko'karib turibdi, ko'rib turibman. Nima bo'ldi, bolam? A? Kim urdi? Qaysi qo'ling singir urdi seni? Gapirsang-chi. Gapir, ayt kim urdi seni? Borib qo'yini kuydirib kelaman. Gapir, bolam, kim urdi seni? Meni hech kim urgani yo'q, oyi. Mashq qilayotgandim, temirga urilib ketdim, bo'ldi. Menga qara, bola. Sen kimni aldasang alda, lekin onani aldolmaysan. Menga qara. Kim gapirdi? Kim urdi seni? To'g'risini ayt, kim urdi seni, bolam? Gapirsang-chi. Obbo, bilmayman, tanimayman, oyi, bilmayman. Oyi, nega bilmayman, tanimayman? G'alati-ku. Nega odam seni uradi? A? Nima qilding sen unga? Erkakchilikda bo'lib turadi, oyi. Qo'ying shu savollaringizni beravering, mayli.
Yok. Karnım açtı, avukatız var mı? Menge kara, karnım, karnım demegin menge. Karnım açtı deyip yapma, ap kaçmagin. Kim burada diye bak. Men senden pay. To aitme gün için tinç koymayayım. Bolam kat bu garip etkenle karagin bolam. Men uzun bulama canım. Bolada kanatıp sana kottak yanımla. Yapır sen ki. A yapır bolam, kim burada seni? Oh, oye şu sorularınızı bere verin, ben gittim az. Uzun ağrı yaptım. Bunun madur kılıç gerek mi? Ay, ne canım iyi. Ağrı yaptım ha. Hoz tohtakin, hoz. Hoz sen muzda bir nasıl ap kelemem. Maspazına ap kelemem, yıkmayayım iyi. O'zim ham mehribonam. Hoy bola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Haligi Rashta kelin uyi qaysi? Qaysi Rashta aka? Haligi Noila, ha? Noila pa boru? Ha, mana mana. Sizning ismingiz Noila, shunaqami? Shunaqa? Siz kimsiz? Men. Baribir tanimadingiz. Izlab-izlab zo'rg'a topib keldim. Haligi siz Rashtagani ayolisiz shunaqami? Ha, shunaqa. Erimni qayerdan taniysiz? Men hamshiraman. Viloyatda tug'ruqxonada ishlaganman. Esladingizmi? Bundan 21 yil oldin siz o'g'il tug'dingiz. Esizdami? Siz qayerdan bildingiz? Men o'sha tug'ruqxonada hamshira bo'lib ishlaganman. Esizda bo'lsa, o'likcha qaloqni yurgaklab yoningizga olib kirgan hamshiraman. Esladingizmi? Xo'p. Esladim ham deylik. Mana nima xohlaysiz? Opa. Men sizga bir haqiqatni aytmoqchiman. Tushunmadim. Qanaqa haqiqat? Haligi. Aslida siz bolangiz o'lmagan edi. Ana, seni yaxshi ko'rgan ovqatingni pishirdim. Ol bolam. Ana, ol bolam, osh bo'lsin. Ol bolam. Oya. Bu dunyoda hech qaysi ona sizdek mehribon bo'lmasa kerak. Jonim bolam. Mehribon bo'laman-da. Axir sendan boshqa hech kimim yo'q-ku bu dunyoda. Ol, tez-tez isig'ida yeb olgin. Ana og'ayning Shamsiddin bor-ku, o'sha Rossiyaga ketayotgan ekan. Sen ham Shamsiddin bilan borsin Rossiyaga debdi. Bilaman, menga ham achdi oyoq. Senga ham achdimi? Nima deding? Nima deyishim kerak edi? Ish qilib bormayman dedingmi bolam? Bormayman dedim. Sizni tashlab qayoqqa ham ketaman oyi. Oy, xudoga shukr. O'zim bolam cho'chitib yubording-ku. Qo'rqib ketdingizmi? Qo'rqib ketdim.
Nima? Bilgandim. Bilgandim. Bekorga. Bekorga meni tushlarimga kirmagandi. Mana oradan 21 yil o'tibdi-yamki, men vijdon azobidaman. Balki o'sha gunohim sabab biror bir ro'shnolik ko'rmadim. Mana 20 yildan beri farzand kutaman. Lekin farzandim tug'ilib nobud bo'laveradi. Shuning uchun yana farzand kutyapman, opa. Şu için beni günahımdan ödeyin. Bana şu farzandımını bakırım ki basayım. Ben sizi rası kıtırdım. İşareyim. İzledim. Ben hayat taptım. Siz... Siz menga yaxshilab tushuntirib bering. Qanaqasiga bunaqa bo'lgan? To'g'risini aytsam. Men Rastakani yaxshi ko'rardim. Erim nima? Ha. Faqat ota-onasi meni olib bermadi. Hatto to'ylaringizga ham borganman. Bir chekkada kuzatib o'tirganman. Ondan so'ng tug'ruqxonaga ishga kirdim. Nikos bilan ko'rayki siz keldingiz. Alam qildimi? Alamim keldimi? Rashkim keldimi? Bilmayman. Sizdan qasd olmoqchi bo'ldim. Keyin nima bo'ldi? Bola istirik edi. Sizni balestirik edi. O'sha kuni bitta chaqaloq o'lgan edi, shu bilan almashtirib qo'ydim. Rost aytyapsizmi? Aldab yapsizmi? Farzand o'g'lim ekanligini mana 21 yildan beri anglayapman. Faqat meni gunohimdan o'tsangiz bo'ldi. Men o'sha ayolni ham bilaman. Hattoki manzilini ham bilaman. Faqat siz meni kechirishingiz kerak. Men bag'rimga bosib olib bo'lamanmi? Lekin u sizga bolangiz qaytarib berarmikan? U nima deganingiz? Qaytarib beradi. Qaytarib olaman. Menga manzilini bering. Masalini beraman. Lekin mani gunohimdan o'tasizmi? Kechirasizmi mani? Agar bolamni eson-omon topsam, sizni qarg'amayman. Sizga yomonlik tilamayman. Sizni Xudo kechirsin. Vazira bilan o'rtalarda nima bo'lgan? Nega buni so'rab qolding? Bu uyimiz topib keldi. U menga hamma haqiqatni aytdi. Qanaqa haqiqat, Noila? U bilan o'rtamizda hech narsa bo'lmagan-ku. Shunchaki yoshlikdagi havas. Hammasi allaqachon o'tib bo'lgan. Yo'q. Hech nima o'tib ketmagan. Siz qiz bechorani ko'nglini parchalagansiz.
Kim onu makayan bilasiz mi? 21 yıl oldun. Mana tirik bolamı o'likka almashtirib qo'ygan. Masga aytgandim. Tirik bolamiz. Siz ishonmagandingiz. Noyla, nima divaldirayapsan? Kallang joydami? Ha, joyda. Esim ham joyda. Bugun hamma haqiqatni aytib berdi. O'zi har doim ko'ylib sezib turardi. Aytardim sizga, bolam tirik. O'lmagandi. Siz ishonmasdingiz, mana ko'rdingizmi? Ona qalbi baribir sezadi. Tushunyapsizmi? Yo'q. Men hech narsaga tushmayman. Qanaqasiga tirik bo'ladi? Ha? Qanaqasiga tirik bo'ladi? O'sha siz tashab ketgan vazira bolani almashtirib qo'ygan. Nima deyapsan? Bo'lishi mumkin emas. Lekin bo'ldi-ku. U hammasini tan oldi. Qilgan gunohlarini tan olib yig'ladi. Hattoki bolamizni bergan ayolni manzilini ham berdi. Qaysi vijdon bilan bu ishni qildi-ya? Iflos. Demek, bolamız tirik degan. Ha, tirik, tirik dadasi. Bolamız tirik. O'shanda bu vaziri juda yosh bo'lgan. Ich to'la alam bo'lgan. Tarafini olmayman. Lekin sizda ham aybingiz bor. Lekin hozir men buni muhokama qilmoqchi emasman. Eng muhimi hozir bolamizni topishimiz kerak. Topdik ham deylik. Oradan shuncha yil vaqt o'tdi. Bizni tan olarmikan? Nimaga tan olmas ekan? Axir uni oilasi bizmiz-ku. Ertaga yo vazira bergan manzilga boramiz. Mana bu oyoq kiyimmi? Birinchi bolamizga homiladorlik paytimda rahmatli dadam bergandilar. Yuzlarida quvonch bilan "Men bobo bo'laman" degandilar.
dünyoga sig'may olib kelgandilar. Onam rahmatli hali tug'ilmagan bolaga kim olib bo'lmaydi? Rosa qo'ygandilar. Shunda men dadamni ko'ynilari o'ksimasin deb bu oyoq kiyimchani bekitib qo'ygandim. Bolam tug'ilsa kiydiraman deb niyat qilgandim. Lekin to'g'ri xonada menga o'lik bolani tutqizib qo'yishdi. İçimde qandaydir kuch. Bolang tirik, uni albatta topasan deb kuch berardi. Biz vazirini albatta sudga beramiz. O qilgan qilmishi uchun albatta javob beradi. Yaqinda erim vafot etdi. Qornimdagi bola bilan yolg'iz qolib ketdim. Hamdardman. Nimaga bunaqa qilding? Siz uchun. Siz sababsiz bunga. Men uchun? Ha? Uylanaman, sevaman, o'laman deb kim meni tashab ketdingiz? Vazira, bilasan-ku uydagilar o'zlari uylantirib qo'yishdi. Menchi? Men nima qilishim kerak edi? Sen juda ham noto'g'ri ish qilgansan. Vazira, sen tirik bo'lgan bolamni o'likka chiqarding, to'g'rimi? Shuning uchun farzandimni o'ldiga chiqarish shartmidi? Ha? O'sha paytda alamzada edim. Yosh edim, g'or edim, alamimni oldim xolos. Ayolim 21 yildan beri farzand dog'da yashab yuribdi. Menga oson deb o'ylayapsanmi? Sen bag'ri tosh ayol ekansan. Sen meni tirik farzandimni begona bir ayolni qo'liga berding. Meni farzandimni esa o'ldi deb aytding. Sen qonunni oldi, javob berasan. O'sha ayolni oldiga borib, meni farzandimni qaytarib olib berasan. Tushundingmi? Qaytarib olib berasan. Tushundingmi? Qonun oldi, javob berasan. Alam ustida qildim, lekin hozir pushaymonman. Meni necha yillar farzand dog'ini his qilib yashadim. Dadasi, nimaga o'ylanib turibsiz? Yuring axir tezroq. Mana manzilini topdim. Yuring, borib olib kelaylik bolani. Shoshmay tur. Hozir sen aytgan manzilga borsak, bola bizniki desak, ular bizga ishonadi deb o'ylaysanmi? Bola bizniki ekanligini nima bilan isbotlaymiz? Bu nima deganingiz? Qo'rqyapsizmi? Noila. Nimadan qo'rqaman? Kecha kechasini o'ylab chiqdim. Bu qilayotgan ishimiz yaxshilikka olib kelmaydi. Xullas, men oyog'im tortmayapti. U axir sizning zurriyotingiz. Biz esa hali uni ismini ham bilmaymiz. Bolamizni qaytarishimiz shart. Vazira bor haqiqatni uliga ham aytadi. O'tiring guvoh. Shu bilan qaytangi gunohini yuvadi. Dadasi yuring. U menga va'da berdi. Xullas, bola biz bilan yashaydi. Qizim. Oyi. Dada.
Qanaqa bola haqida gapiryapsizlar? Yoki meni to'g'ri eshitdimmi? Sizni mendan boshqa bolangiz bormi? Nimaga jim turibsizlar? Oyi, gapira qoling. Qizim. Men sizga hammasini tushuntiraman. Nimani tushuntirib berasiz dedi? Gapirsangiz-chi, oyi. Qizim. Seni akim var. Akim? Ha. Qanaqa akim? O qayerda hozir? Biz onu izlab ketyapmiz. Dadam bilan borib, akini uyimizga olib kelamiz. Keyin hammasini tushunib olasan, qizim. Ular buyoqdan ko'chib ketishgan ekan. Yaxshi ham manzilini tashlab ketishgan ekan. Mana manzili. Yuring, mana shu manzil bilan boramiz. Yaxshi, yur. Assalomu alaykum. Keling. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keling. Barnosizmisiz? Ha. Xush kelibsizlar. To'xting, hech narsaga harakat qilmang. Biz bir muhim masalani hal qilgani kelganmiz. Choy qo'yib bermoqchi edim. O'tiring. Tinchlikmi? Nima gap ekan? Gap nimadan boshlashni ham bilmayapman. Xullas bu yerga bolamizni qidirib keldik. Bolamizni? Qanaqa bola? Tushunmadim. Sizni o'g'lingiz bor-a? Ha, bor. O'sha o'g'il bizni bolamiz. Nimalar deyapsizlar? Qanaqa o'g'limiz? Qanaqasiga? Bundan 21 yil oldin bizi bollarımızı adaştırıp koyuşken. Sizi bolayız ulik doğulgen. Mani bolamisi tırıg idi. Sizge mani bolam bir barışken. Oşa bolamı izlep geldim. O nasıl? Şunu yapman. Bu nima deganingiz? Men umuman tushunmayapman nima haqida gapirayotganingizni. Barnoxon. O'shanda bolangizni almashtirib qo'yilgandan xabaringiz bormidi? Men umuman tushunmayapman. Sizlar qayerdan oldinglar bu gaplarni? Bu yolg'on, bunaqa bo'lish mumkin emas. Bizning guvohimiz bor. Vazira. O'sha paytda o'sha tug'ruqxonada hamshira bo'lib ishlagan. Sizni o'lik bolangizni menga olib kirib bergan. Siz buni bilgansiz. To'g'rimi? Haqiqatni ayting. Endi hech nimani yashira olmaysiz. Iltimos, faqat to'g'risini ayting. Onasi. Men o'zimni yo'qotib qo'ygandim. Xudodan tilab so'ragan farzandim qo'limda jonsiz edi. Shunda bir hamshira yonimga kelib, narigi palatada bir ayolning farzandi bor. Bolani almashtirsa bo'ladi. Ya'ni o'lik bolani tirik bolaga almashtirishni iloji bor deb aytdi.
Men sizga yordam beraman dedi. Siz rozi bo'ldingizmi? Nega rozi bo'ldingiz? Bu ishingiz bilan birovni jigaridan, jigar bandidan ayirganingiz yaxshimi? Nega rozi bo'ldingiz? Bir onani o'z farzandidan ayirganingizni bir umrga azobga qo'yganingiz bilasizmi o'zi? Men hech narsani o'ylamasdim. Hayolimda faqat buzilib ketay degan oilamni saqlab qolish edi. Ayol kishi uchun turmush juda muqaddas. Buni siz yaxshi bilasiz. Bola hayotidan ham aziz bo'larkan. O'sha hamshira kravatda uxlab yotgan tishlangina chaqaloqni ko'rsatganda meni singan qalbimni shu bola to'ldirishiga ishondim. Uzilib ketay deb turgan oilamni saqlab qolishiga ishondim. Lekin meni o'ylamadingiz. O'lik bolani menga berib, bag'ri qon bo'ladigan onani hayoti sizni qiziqtirmadimi? Vajira sizni yana farzand ko'ra oladi dedi. Endi esa boshqa imkoniyat yo'q edi. Opa, meni to'g'ri tushuning. Yagona umidimdan ayrilib bo'lgandim. Tirik yotgan chaqaloq meni umidimni uyg'otdi. Shuning uchun bu ishga bordim. Meni to'g'ri tushuninglar. Tushunmayman. Siz katta gunoh qilgansiz. Kechirib bo'lmagan gunoh qilgansiz. Bilaman. Bilaman opa. Lekin meni boshqa choram yo'qdi. O'lik chaqaloqni qanday qilib oilamga, erimga ko'rsatardim? Bilaman, bu xudbinlik. Men tomondan bu katta gunoh. Lekin shu gunohni bila turib shu ishga bordim. Chunki boshqa choram yo'q edi. Eringiz haqiqatni biladimi? Bilmagan. Lekin 15 yil oldin ular avtohalokatga uchradi. O'limlaridan oldin haqiqatni aytdim. Oradan shuncha yil o'tib ketdi. Oradan shuncha yil o'tib ketdi. Taqdir ekan. Baribir haqiqat yuzaga chiqdi. Men turmush qurmadim. Butun umr faqat shu o'g'lim uchun. Faqat shu o'g'lim uchun yashadim. Faqat o'g'limga baxshida qildim hayotim. Meni undan boshqa hech kimim yo'q. O'g'limga tegsizmi? Qanaqasiga o'siz o'g'lingiz bo'ladi? Noila. U sizga begona. Uni tomirida bizni qonimiz oqyapti. Noila. Tushunyapsizmi? U bola bizniki, bizniki. Noila, o'zingni bos. O'zingni bos, onasi. O'zingni bos. O'g'lim ismini nima qo'ygansiz? Ismini Ulug'bek qo'yganman. Chiroyli ism qo'yibsiz. Bo'ldi onasi. Bo'ldi onasi, o'zingni bos. O'g'limiz keldi shekilli. Dadasi. Yo'q. Kimdir keldimi? Yo'q, o'g'lim kechroq keladi. Men hozir. Kelgandir. Qo'shnim ekan. Xullas, biz o'g'limiz olib ketamiz. Voy. Hech qachon. Men o'g'limni hech kimga bermayman. Nimaga bermas ekansiz? Shundoq ham 21 yil farzand dog'ida yashadik. Bir lazza ham bolamni ko'rganim yo'q. Bo'ldi, yetar endi. Faqat tuqqan emas, boqqanim ona. Meni Ulug'bekdan boshqa hech kimim yo'q. Iltimos, uni mendan olib qo'ymanglar. Ulug'bek emish esa demanglar. O'tinaman masaladan. Haqiqat ochilmay qo'ya qolsin. Iltimos. Bu haqiqatni
Göringiz gibi arkalık yetemem de böyle gelmedi değilsin ama. Vazirin ağzını uşende yaşlı mahkemle yapsız da, ha? Aydın, sizden kaç o gene de? Bunun ne mahkemiyeti var? İldimaz, beni ailemi tınç koyuyla. Beni vaziyetimi doğru çözüyle. Beni o beyden başka hiç kimim yok. Onu hiç kimse vermeyeyim ben. Oye, dede, yaxşı borib keldinglarmi? Yaxşı qizim. Rahmat. Qani mehmon? Nimaga kelmadi? Onasi bilan gaplashib keldik. U uni onasi emas. Haqiqiy onasi men bo'laman. Ulug'bekni men dunyoga keltirganman. Ismi Ulug'bek ekanmi? Ha, Ulug'bek. O'zi nimaga kelmadi unda? Biz uni ko'rmadik. Lekin onasini ogohlantirib keldik. Onasi demang dedim sizga. Onasi men bo'laman. Men boshim og'riyapti, men birpas kirib dam olaman. Oyi, choy poy ichib olmaysizmi axir? Yo'q, boshim qattiq og'riyapti. O'zingizlar ichuringlar bemalol. Dadajon, oyimga nima bo'lyapti? E'tibor bermang. Qizim O yüzge borup doğru apkı birsiz. Doğru aytas, doğrularını veremem. Dokta. Bunu mı kıganın? Ah? Kornamak mı sen? Men 21 yildan beri vijdon azobida yashayapman. Shundan qutulmoqchiman. Ha. O'zingni o'ylabsan-u, meni o'ylamadingmi? Ulug'bek meni bolam, meni hayotim. Uni mendan tortib olishini o'ylamadingmi? Axir o'shanda chaqaloqni olasizmi deb kelib so'ragansan emasmiding? A, meni umidvor qilgansan emasmiding? Men senga yopishganim yo'q-ku. O'zing keldingki chaqaloqni olasizmi deb? Siz ham innamay olaverdingiz-ku. Men achiq qismatimni bilardingku. Tushuntirib bergandim-ku. Men achiq qismatimni gapirib bergandim-ku. Senga pul ham bergandim-ku. Biz sen bilan kelishmagandingmi? Shu gapni go'ringa olib ketasan deb. Nima qilganing bu? Men 21 yil vijdon azobida yashadim. Menim farzand dog'ini ko'rdim. Mani endi yana homiladorman. Esonimon bag'rimga bosib olishim uchun shu vijdondan qutulmoqchiman. Tushundingizmi? Ularga nimaga haqiqatni aytding? Endi ular kelib Ulug'bekni olib ketishsa-chi? Men bolamsiz qanday yashayman? Shuni o'yladingmi? Agar siz rostdan mehr bergan bo'lsangiz, Ulug'bek hech qayerga ketmaydi. Tushunmadim. Chunki tuqqan ona ona emas. Boqqan haqiqiy ona hisoblanadi. Unda nega noilani umidvor qilib meni uyimga jo'natding? Men ikki dunyo orasida turibman. Esonimon farzandimni bag'rimga bosishni xohlayman. Men juda ham ko'p farzandog'ini ko'rdim. Mana shundan qutulmoqchiman, siz meni tushuning. Men shundan qutulmoqchiman. Bolamni bag'rimga bosmoqchiman. Katta qilmoqchiman, xuddi sizdek ona mehrini bermoqchiman. Xudoyim Günahlarımı geçirişini haklıyım. Düşünün. Beni geçirin yıldımız.
Ha, ya ne mi bo'ldi? Otur sen şu, otur. Ha, şu gaplarni uyda aytsam bo'lardi ku. Yo'q, bu gaplar juda muhim. Menga qara, bugunoq ishdan bo'shashing shart. Tushundingmi? Nimaga? Oy, kulma bolam. Ertaga Rossiyaga ketasan. Men hamma kerakli hujjatlarni tayyorlab qo'ydim. Men buni sen uchun qilyapman, seni kelajaging uchun qilyapman. Keyin hammasini tushunib olasan, xo'pmi? Rossiyaga? Qanaqa Rossiyaga, oyi? Sizni tashlab qayerga ketaman? Bolam, sen hozir meni o'ylamagin, faqat o'zingni o'yla, kelajagingni o'yla. Nima sabab? Nima sabab bo'ladi? Sababini so'rama, bolam. U yerda borib joylashib olasan, yaxshi ishga kirasan, yaxshi pul topasan. Oyi, axir shu yerda ham topish tushim yaxshi-ku. Yo'q, bolam. Yo'q, u yerda yaxshiroq pul topasan. O'ylamagin, meni o'ylama hozir, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen faqat hozir aytganimni qilgin, xo'p? Xo'p, men ketsam siz kim bilan yashaysiz, oyi? Kim sizga qaraydi? Bolajonim, xavotir olmagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Men eplab olaman. Har kun aloqada bo'lamiz, xo'pmi? Yo'q. Yo'q, oyi. Qo'ying bu gaplaringizni. Bolam, unaqa qilmagin. Gaplaringizni qo'ying, yo'q. Yo'q, bolam, sen Rossiyaga ketishing kerak. Qanaqa Rossiya, oyi? Quloq solgin, iltimos. Bir marta meni quloq solgin. Bir marta iltimos qilyapman. Meni quloq solgin, sen ketishing kerak, bolam. Keyin hammasini tushunib olasan, xo'pmi? Oyi, men sizga oxirgi marta aytayapman. Sizni tashlab hech qayerga ketmayman. Unaqa dema bolam. İltimos qilaman, jon bolam. Meni desa Rossiyaga ketgin. Opti, oyi, turing, qolgandan keyin uyda gaplashamiz. Men ishxonaga shoshilyapman. Xo'p, ishdan bo'shaysanmi? Bugunoq iltimos qilaman. Bugunoq bo'shagin, xo'pmi? Xo'p, oyi. Bugunoq bo'shagin, xo'p? Xo'p, yuring, ketamiz, yuring. Assalomu alaykum. Kelinglar, xizmat. Ismingiz Ulug'bekmi? Ha, Ulug'bek. Tinchlikmi? Ulug'begim. Onasi. Ulug'bek, ichkariga kirsak bo'ladimi? Kiringlar. Marhamat, o'tiringlar. Rahmat. Bizni senda gapimiz bor. Muhim gapimiz. Uyda hech kim yo'qmi? Yo'q. Oyam ish bilan chiqib ketdilar. O'g'lim. Ulug'bek. Men seni haqiqiy onang bo'laman. Please. Nima bo'lyapti bu yerda? Ha? Nima bo'lyapti bu yerda? Ketinglar bu yerdan. Ketinglar, chiqib ketinglar, iltimos. Men o'g'lim olib ketgani keldim. Yo'q. Ulug'bek, men haqiqiy onang bo'laman. Ya bular kim, nima? Bolam, sen chiqib turgin. Chiqib tur bolam, chiqib tur. Yo'q. Shoshma. Hech qayerga ketmaydi. Bundan yashirib nima qildik? Bular ish bo'ldi. Hammasini eshitsin. Ulug'bek. Biz bugun olib ketamiz. O'g'limizni bugun olib ketamiz. Men bolamni bermayman. Hech qayerga ketmaydi o'g'lim. Men uni haqiqiy onasiman. Eshityapsizmi? Haqiqiy onasiman. Keta olmaysizlar. Olib keta olmaysizlar, hech qayerga ketmaydi bolam. Barnoxon, haqiqatni aytishimiz kerak axir. Ulug'bek. Mana bu seni onang. Seni tuqqan onang, tushunyapsanmi? Ishonmayman. Men esa dadangman. Dadangman, Ulug'bek. Ishonmayman. Oyi, bular kim? Nima qilishyapti o'zi bu yerda? Bolam, bo'ldi. Iltimos. Iltimos, olib ketmanglar bolam. Men o'tinaman. Iltimos qilaman. Iltimos qilaman. Oyi, siz onangku siz. Nahotki meni chiqarib beramiz. Men uni katta qilaman. Otasi kimligini aniqlaymiz. Iltimos qilaman. Onasi kimligini aniqlaymiz. Siz kesin menga. Katta qilaman. Haqiqiy otasi kimligini bilish kerak bo'ladi. Bardo. Oyi. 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 Nima bo'ldi, oyi? Oyi.
Ketinglar bu yerda, ketinglar uyimda. Oya, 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 turing, oyajon, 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 turing, turing. Ulug'bek. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman bola. Men hali o'zim sizni davolayman. Ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Bolajon. Iltimos, bolam. Meni tashlab ketma. Oyi. Kimga tashlab ketaman sizni? Yo'q, bolam. Meni sendan boshqa hech kimim yo'q. Oya, men sizi hiç kaçan taşıp gitmeyim. Akhir siz bana cennetimsiz ki oya. Can bolam. Hala hammasi yaxshi bo'ladi. Tamamadı, o'z onasini tamamadı. Noyla, Noyla, menga qara. Menga qara. Bo'ldi, siqilmagin. Chidolmaymanmi? Sudga beramiz. Ha? DNK qildirishga majbur qilamiz. Bo'ldi, ko'p o'ylamagin. Ana, onasiman deb yurgan ayol etmaysizmi? Bir pasta xushidan ketib, mani o'g'limni mehrini tortmoqchi bo'ldi. Mayli, mayli, bo'ldi, bo'ldi, xotin bo'ldi. Yur, uyga boraylik. Bu yerda bir burchak gaplashamiz. Bo'ldi, yur. Assalomu alaykum. O'tiring. Nima chaqirdingiz meni? Noilaxon. Mana bu yiqqan tillalarim, pullarim. Mana buni oling. Yana bankda yiqqan pullarim bor. Ulug'bekni o'qishi uchun omonat qilib qo'ygandim. Ularni ham sizga beraman. Oling. Faqat meni bolam tortib olmang. Siz mani bolam puliga sotib olaman deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Unaqa emas. Meni to'g'ri tushuning. Ulug'bek meni yagona o'g'lim. Undan boshqa hech kimim yo'q. Noilaxon. Iltimos qilaman. Bizni ayirmang. Menga pul kerak emas. Menga o'g'lim kerak. Mana endi haqiqiy onasi emasligini isbotladingiz. Ona o'z farzandini hech qachon pulga sotmaydi. Siz o'shanda ham bir hamshirani qo'liga pul berib, mana shu yolg'on ishlaringizni hal qilgansiz. Bugun meni ham aldayapsiz. Lekin bilib qo'ying, men pulga sotilmayman. Menga o'zimni o'g'limni qaytarib bering. Noilaxon, Ulug'bek meni ona deb biladi. U baribir sizni tan olmaydi. Nimalar deyapsiz? Tan oladi. Albatta tan oladi. Men buni isbotlayman. Bu siz aytganchalik oson emas, Noilaxon. O'tinaman sizdan, meni tushuning. Iltimos, bolamni tortib olmang, Noilaxon. U mani bolam. Siz mehringizni 21 yil berdingiz. Endi qo'yib bering, men mehriga to'yi. Menga bolamni qaytarib bering. Qanaqa tushunmagan insonsiz axir. Men ham bolamni sog'indim. Qanchalar xudbinsiz. O'zingizni o'ylaysiz. O'zingizni o'ylaysiz-u, meni o'ylamaysizmi? Sizni qilmishingizni deb men 21 yil azobda qoldim-ku.
siz haqiqatni tan oling. 9 oy vujudimda qiynalib ko'tarib, qiynalib tuqqanman axir. Nimaga tushunmaysiz? Qaytarib bering bolamni. O'tinaman. Noilaxon, o'tinaman, yolvoraman. Iltimos. Ulug'bek meni yagona o'g'lim, ishongan tog'im. Axir siz ammani tushuning, nimaga tushunishni xohlamaysiz, istamaysizmi? Iltimos. Siz xohlamayapsiz. Mani bolamni qaytarib bering, iltimos. Mani aybim nima? Bu ayb ishi siz qilgansiz-ku. Men nima qilaman, Noilaxon? Men undan boshqa hech kimim yo'q. Sizning farzandingiz bor, menda hech kim yo'q. İltimos, Noilaxon, Noilaxon, o'tinaman. Noilaxon. Lekin bilib qo'ying. Men albatta bolamni qaytarib olaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi bolam? Rahmat. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. O'qishlaring qanday bo'ldi? Ha, yaxshi, rahmat. Hozir senga choy damlab beraman. Yaxshi bo'lardi-da. Menga qara. Ko'zing ko'karganmi? Yo'q, endi nega ko'karadi, oyi? Voy, mana ko'karib turibdi, ko'rib turibman. Nima bo'ldi bolam? Ah, kim urdi? Qaysi qo'ling singir urdi seni? Gapirsang-chi. Gapir, ayt kim urdi seni? Borib qo'yini kuydirib kelaman. Gapir, bolam, kim urdi seni? Meni hech kim urgan yo'q, oya. Mashq qilayotgandim, temirga urilib ketdim, bo'ldi. Menga qara, bola. Sen kimni aldasang alda, lekin onani aldolmaysan. Menga qara. Kim gapirdi? Kim urdi seni? To'g'risini ayt, kim urdi seni, bolam? Gapirsang-chi. Abbo, bilmayman, tanimayman, oya, bilmayman. Voy, nega bilmayman, tanimayman? G'alati-ku. Nega odam seni uradi? A? Nima qilding sen unga? Erkakchilikda bo'lib turadi, oya. Qo'ying shu savollaringizni beravermang. Yo'q. Qornim ochdi, ovqatingiz bormi? Menga qara, qornim bormi demagin menga. Qornim ochdi deb gapni olib qochmagin. Kim urdi deyapman? Men sendan to aytmaguncha tinch qo'ymayman. Bolam qani ko'karib ketganini qaragin, bolam. Men o'zim bilaman, jonim bo'ladi qanday qilib seni katta qilganimni. Gapirsang-chi. A, gapir, bolam, kim urdi seni? Oh, oya, shu savollaringizni beravermang, iltimos. O'zi og'riyapti. Buni nimadir qilish kerakmi? Voy. Voy jonim. O'ryaptimi? Xo'z, to'xtagin, xo'z. Xo'z, senga muzdek bir narsa olib kelaman, maspazdan olib kelaman, ehtiyotmi? O'zimni mehribonim. Ulug'bek? Assalomu alaykum. Bolajonim, yaxshimisan? Sizni jiddiy masalada gaplashib olish uchun chaqirgan edim. Kecha onamni yana mazalari bo'lmagan. Iltimos, bizni oilani tinch qo'ying. Men onamni tashlab hech qayerga ketmayman baribir. Siz keldingiz, oilamizda halovat yo'qoldi. Yaxshi yashab turgan hayotimiz buzilib ketishiga azgina qoldi. Nima xohlaysiz bizdan? Axir Ulug'bek, haqiqiy onang men bo'laman-ku. Nimaga mehringni bermaysan menga? Axir men aybim yo'q-ku. Siz meni haqiqiy onam bo'lsangiz ham men sizni tan ola olmayman, tushuning. Unaqa dema. Masasiz yashamayman, Ulug'bek. Unaqa qilib tashlab ketma. Iltimos. Bizni oilani tinch qo'ying. Ulug'bek. Ha, ha, ha.
barbar menden kechmaysan. Barbar o'zimga qaytaraman. Yaqinda erim vafot etdi. Qornimdagi bola bilan yolg'iz qolib ketdim. Hamdardman. Nimaga bunaqa qilding? Siz uchun. Siz sababsiz bunga. Men uchun? Ha? Uylanaman, sevaman, o'laman deb kim meni tashab ketdingiz? Vazira, bilasan-ku uydagilar o'zlari uylantirib qo'yishdi. Menchi? Men nima qilishim kerak edi? Sen juda ham noto'g'ri ish qilgansan. Vazira, sen tirik bo'lgan bolamni o'likka chiqarding, to'g'rimi? Shuning uchun farzandimni o'ldiga chiqarish shartmidi? A? O'sha paytda alamzada edim. Yoshidim, g'o'ridim, alamimni oldim xolos. Ayolim 21 yildan beri farzand dog'da yashab yuribdi. Menga oson deb o'ylayapsanmi? Sen bag'ri tosh ayol ekansan. Sen meni tirik farzandimni begona bir ayolning qo'liga berding. Meni farzandingni esa o'ldi deb aytding. Sen qonunni oldi, javob berasan. O'sha ayolning oldiga borib, meni farzandimni qaytarib olib berasan. Shundaymi? Qaytarib olib berasan. Shundaymi? Qonun oldi, javob berasan. Alam ustida qildim, lekin hozir pushaymonman. Menim necha yillar farzand dog'ini his qilib yashadim. Sizning ismingiz Noila, shunaqami? Shunaqa? Siz kimsiz? Men baribir tanimadingiz-a? Izlab-izlab zo'rg'a topib keldim. Haligi siz rashtagan ayolisiz, shunaqami? Ha, shunaqa. Erimni qayerdan taniysiz? Men hamshiraman. Viloyatda tug'ruqxonada ishlaganman. Esladingizmi? Bundan 21 yil oldin siz o'g'il tug'dingiz. Esizdami? Siz qayerdan bildingiz? Men o'sha tug'ruqxonada hamshira bo'lib ishlaganman. Esizda bo'lsa, o'lik chaqaloqni yurgaklab yoningizga olib kirgan hamshiraman. Esladingizmi? Xo'p. Esladim ham deylik. Mana nima xohlaysiz? Opa. Men sizga bir haqiqatni aytmoqchiman. Tushunmadim. Qanaqa haqiqat? Haligi. Aslida siz bolangiz o'lmagan edi. Shuni hisoblab bering. Siz? Taqdir hazilini qarang. Siz mendan uzr so'ragandingiz shekilli. Yana uzr so'ragani keldingiz. Ha, yaxshi. Xo'p. Siz shu do'konda ishlaymisiz? Ha, shu do'konda ishlayman. Ko'rmagan ekanman. Siz qaysi tomonga ketyapsiz hozir?
Siz qayerga ketyapsiz hozir? Shu Chilonzor tomonga. Men ham shaxga ketib otdim. Yuring birga ketamiz. Ishim ham tugadi. Ha, mayli, yuring. Ketdik. Kızım. Kızım. Nima bo'ldi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Hozir menda bitta begunoh odam o'lib ketishiga sal qoldi. Qani, bexa keling, qizim. Qani, o'tiring. Nima bo'ldi? Begunoh odam dadajon, o'lib ketishiga sal qolyapti, deyapman. Uf. Qizim, o'zingni bos. Yaxshilab tushuntir. Tushuntiribroq gapiring, qizim. Kelayotgandim, ko'chadan kelayotgan edim. Bitta bola har doim shilqimlik qilaveradi, yo'lim to'sib olaveradi. Ko'chadan kelayotgan boshqa bir bola meni qutqaraman deb xullas. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm assalam. Oğlum, sen uzini sinini kutkarıpsan iki martta. Aybdor hozir militsiyaxonada. O'z qilgan ishi uchun jazosini olyapti. Barnoxon, meni kechiring. Sizni o'g'lingizdan ayirmoqchi bo'lman. Aslida o'g'il sizniki. Men faqatgina o'zimni o'ylayman.
ma xud bunday qilma. Taqdirga tan berishimiz kerak edi. Hamma ayb vazirada. U hozir vijdon azobi bilan qiynalib yuribdi. Nima bo'lganda ham biz hammamiz bir oiladekmiz. Barno. Her zaman da oğlumu kurgani borsam ruhsat verasizmi? Bu nima deganiz? Axir oğlum sizning o'g'lingiz. Endi Ulug'bekning ikkita onasi bor. Ulug'bek eng baxtli inson, to'g'rimi Ulug'bek? Rahmat. Ulug'bek bolam. Seni bitta bag'rimga bossam maylimi? Beni keçirin. Siz yan dilingizni og'ritadigan oxir gaplarga gapirib qo'ydim. Bu nima degani? Ona uchun bolani har bitta gapi yoqimli bo'ladi. Ulug'bek aka taqdirini qarang. Tug'ishgan akam bo'lib chiqdingiz-ku. Rahmat sizga. Ey oyi, o'g'limni topib oldim deb qizingizni esdan chiqaryapsizmi? Bunaqada arazlab olaman, ha?